Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qanday qilib botni obnovleniya bo'lgan. Nimaga sizlarda o'ta ko'plarda, ya'ni minus bo'lyapti, nimaga plus bo'lmayapti? Hozir men sizlarga buni pons tushuntirib beraman. Sizlar bot bilan targovlik qilayotganinglarda sizlar mendan manaki vartni para targovlik qilinglar. Ya'ni mana OTS deb yozib turibdi-mi yerda. Bu OTS deganda targovlik qilmanglar. Men deganda OTS hozir o'ta yomon bo'lyapti. Manaki birja vartni para targovlik qilinglar. Ya'ni men OTS demaganlarda targovlik qilishlar kerak bo'ladi. Men OTS degan targovlik qilsalar, u o'sha bu yerda haligi minus bo'ladi. Nimaga mendan OTS bilan targovlik qilmaylar deyman? Chunki OTS da u algoritm, ya'ni u kompyuterda grafika o'zi chizadi. Misol uchun tepaga bo'lib turib, pastga bo'lib turib, sizlarni misol minusga haydab yuborishi mumkin. А биржевой валютный parada полностью u реальный рынокda, mana shu birjavoylarda OTS deb yozilmaganlarda уже u реальный рынок bo'ladi. Shuning uchun sizlar OTS demaganda targovlik qilmanglar. Nima deganda men bu narsani ko'p ham aytganman. OTS hozir o'ta opasna, OTS bo'lmaydi deb o'zi botdan yozib ham turadi, o'zi aytib ham turadi. Shuning uchun sizlar qilgan ishlar qanday bo'ladi mana? Shunaqa birjavoylarni paraga kirasizlar. Nima qilishlar kerak? Men aytaman, misol indikator tanlab olinglar. Misol aytaylik, mana RSI bilan men misol uchun MACD tanlab oldim. Bo'ldi, menga shu yetadi. Endi nima qilaman? Men keltirib aytaman, time frame'ni xohlasam M3 qo'yib olaman, xohlasam M1 qo'yib olaman. Sizlar ham misol valutni para tanlayotganda bunday appni ko'rib olinglar bozorda. Misol uchun o'ta yomon ketyaptimi? Uchun inada targovать. Yaxshi ketyaptimi? Можно. Misol men aytaylik, misol uchun mana ko'ryapsizlarmi? Men o'ta galat ketyapti. Mana bu svichalar bo'lib, bunday bo'lib, u o'ta galat ketyapti. U bo'lmaydi o'sha bunaqa bozor bizga. Ashanga misol uchun bozorga kirdik, bo'ldi. Endi nima qilamiz? Botga kirib turib aytaman mana. Tak. 1 second. Bunday qilamiz, mana AI skannerni bosamiz. AI skanner bosgandan keyin misol uchun sizlar forex da qilyapsizlarmi, kriptodami, binarniy opsiondami? Mana binarniy opsion bu o'sha pocket option, binarium, quotex degan shunaqa binarniy opsionlar bo'ladi, shu platformalar. Forex уже MetaTrader 5, MetaTrader 5. Asha kriptoranik уже bu Bybit, Binance, OKX har xillari. Bizga binarniy opsion kerak, bo'ldi. Binarniy opsion tanlab bo'lganimizdan keyin bizdan bot signal so'raydi. Ko'rganlaringizdek screen tasha deyapti. Endi nima qilaman men? Mendan screen qildim, ko'rdim, aytaman mana valutni paralarimni atib polностью mendan indikatorlar chiqaryapti. Kiraman. Botga kelib turib, mana shu yerda men screen tashlayman уже. Tak, ozgina kutamiz. Men уже analiz ketyapti. 1 minut pastga degan signal keldi. Men o'sha sizlarga 1 minut mana pastga ochdim. Men tushuntirib berdim. Mana cena достигает локального балоbattar уровня, shunaqa tуда-shuda bo'lib, mana signalni olib oldim. Endi kutaman. Sizlardan bekilgan narsam yo'q. Mana men OTS targovlik qilib ko'ryapsizlarmi mana? 100 ming, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Почти 677 ming men slivka o'rganman mana shu yerdan. Meni OTS targovlik qilib. Bu menda bunday qarasak, mana birjavoy valutniy paralarda menda normal ketyapti. Ko'plarga aytmam даже. Meni birjavoyda targovlik qilinglar. OTS bozori bu o'ta yomon bo'lyapti. Bo'lmaydi OTS bozori deb. Mana taxminan kutamiz. Mana zilkamizni plusga yopdik. 91 ming bo'ldi balansimizda. Shunaqa bo'ldi. Endi yana nima qilasizlar? Men kelib turib, hozirni sahnaga qo'yaman, aytaman, julishlar boshqasanglar mana. Mana shunaqa mana OTS demaganlarga mana shunaqa talab olasizlar mana. Bo'ldi. Mana shunaqa qilib, mana bemalol ishni qilib, shunaqa birja valutni parada targovlik qilasizlar. Bo'ldi. Screen tashlaysizlar. Всё, boslarga bitta signal beradisizlar, kirasizlar. Misol aytaman, mana aytsam mana shu. Bo'ldi, shunaqa qilib ishlab ketinglar уже.